Uxlab olish va uni registratsiya jarayoni ham juda ko'p vaqt oladi. Mana shu bundan tashqari muammolar juda ko'p, ya'ni davlat idoralari tushunadi, bitta rahbarni imzosini olish uchun eshik oldida kundan vaqtlarda turishadi. Tasavvur qiling, endi xodim ilovani, hujjatni bazadan platforma tayyorlayaptida, rahbar yuboryapti. Rahbar uni bitta SMS link orqali qabul qilib, tasdiqlab yuboryapti. Biz bunga yechim sifatida LexAir platformasini yaratdik. LexAir bu nima? LexAir bu hujjatlar, elektron hujjatlar generatsiyasini amalga oshiruvchi ekotizim. Bu oddiy ekotizim emas. Avvalo o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, ismim Javohir Abrorov, biznes korporativ yuristman hamda advokatman. 20dan ortiq firmalarga yuridik xizmat ko'rsataman hamda Maklada firmasi rahbariman. Bizni Lexai startapimiz bu bitta ekotizim, ya'ni oltita muhim jarayonlarni qamrab olgan. Lex xatosiz yuridik kuchga ega hujjatlarni yaratadi. Lex HR kadrlar hujjatlarini to'liq raqamlashtira oladi. Lex Value debitor qarzliklarni monitoring qilish hamda avtomatik bildirishnomalar. Lex Contract mijoz va hamkor o'rtasida elektron shartnoma amalga oshirish. Lexcard tibbiy muassasalar uchun ixtiyoriy rozilik, tibbiy ro'yxatdan o'tish jarayonini avtomatlashtirish. Lex Management bu sun'iy intellekt yordamida buxgalteriya va elektron hujjatlarni oqimlarini avtomatlashtirish tizimi hisoblanadi. Bu biz platforma ekotizimni saytdagi anaqasi nusxasi, bu har bitta bo'lim orqali avtomatik imkoniyatiga ega. Biz oddiy qog'ozda loyiha emasmiz, bizni sayt to'laqonli ishlayapti va integratsiyalar mavjud. E-imzo va ID orqali cloud app sun'iy intellekt bilan ishlaydi. To'lov tizimlari ham barcha ishlab turibdi.